Sizningki ben hem de yıllardan buyon tanış jarayonida pat nayeti isil mazmunluq she'rlarni yozib qo'ysiz o'zingiz to'rda faoliyat Avstraliyada o'qigan. Men hatta bir programmada men sizning shu kunib ketib degan she'ringizni bir programda o'qigan esimda bor. Agarda o'qib bersangiz uning bilan tugasak abayim bir tilg'inib chiqdi. Aziz millatimiz yuqorida qarindishim Abdulla bir she'rini o'qib berishga taklif qildi. Bu o'zimizningki shu hozirgi millat davlat manfaatiga naqadar so'z qarag'anligimiz, qarab qolganligimizningki bir amaliy hissiyotimdan chiqqan bir nimiti. Ama men o she'rni emas, yana bir mana hozirgi suhbatga tegdim tushadigan yana bir she'rim bor. Shuni o'qib berishni tavsiya qilaman. Chunki bizning millatni umidga boshlash hammamizning majburiyati. Ham uningda ham til munosabati jihatdan yuqori klassik tillarni ishlatganligim uchun ba'zi odamlar o she'rni anqiramay qolganlar bor. O'qib berganda maydonda bu ba'zi gapni to'g'ri tushunmay qoldik degan taraflar bor, ammo bizga hammamizga tunishlik bo'lgan. Hammamizga xotirlaydigan bir xil mazmun bilan yozilgan yana bir she'rim bor. Shahidlar tuproqi Sharq Turkistonda. Agar musoada bo'lsa shuni o'qib bersin. Albatta. Hammamizga ma'lum 2009-yili iyul oyida, ya'ni biz hozir iyul oyini 5-da o'tkazib ketdik. Sharqiy Turkistonningki iqtisodiy markazi bo'lgan. Poytaxt emas, poytaxt desa xatolashib qolamiz. Sharqiy Turkistonning poytaxti, birinchi Cumhuriyatning poytaxti Qashg'ar, ikkinchi Cumhuriyatning poytaxti G'ulja. Shuningdek Urumchi bizning poytaxtimiz emas. İqtisodiy poytaxtimiz, iqtisodiy markazimiz. Ya'ni jamoatning to'plashiga yeri. Shu yerda bo'lgan bir qirg'inchilikningki mas'ulidan kelib chiqqan millatimizning hozirgi kelgucha shu hem qabahatlik nuqtasidan hem amaliy ijroat nuqtasidan yashayotgan bir nimiz bo'lganligi uchun men shu 2009-yil iyul voqeasiningki 12-yillik munosabatida bir she'r yozgan edim. Shuni o'qib bersam. Xo'sh. Shahidlar tuproqi Sharq Turkiston. 5-iyul 2009'daki Urumchi qirg'inchiligining qatlamining 12-yillik munosabatiga bag'ishlayman. Vatan suyarlarning kesilgan boshlari o'rlik qasrlarining ul tashlaridir. Mana bu xotiramdan ilingan narsa. Maşallah. Men Taklamakondagi bir tal qumdanisi. Shundoq, sen sanaqmi tugatilmaydigan sonning boshlamaman. Talaylar dastigan fakat Uyg'urning papisiga kulgan. Ko'p ko'chgan, ammo yo'qolmagan Kuyeg'ab burallarida. O'tchachar ajdaharning qahriga tiz pukmagan. Men turpandagi kariz suyi, kurming zaharda bulg'anmagan. Tangriqut, idiqut, talayqut quchqan zafarda. Yavg'u bosh egmas ivurg'ul tog'iman. Tashlarimda ming iran ni zavalda o'ri turgan, tarixni ochgan, shan qozongan azalda. Men Tangri tog'ining bir tashi, düşmanga challangan o'qi, tizlinib yashash namus deb ko'krakli kergan cho'qsi. Bayliq tugul qo'ynimdagi qo'ng'iz uchun sap tuzab bosqinga qarshi ovlagan ko'k bo'risi. Men udunning qashtashi, zarafshan va yurun qashda yuyulgan, ishim teshim nurg'i to'lgan, yili nayrang suiqasddan nasibam bo'lmagan. Qimmatim azalda bor, barliqim abadki yor, ni aziz shahlar boshida toj kuzi la'li bo'lib tashlanmagan. Men Qashg'arning qo'rg'oniman, O'rdikent sarvoziman. Xoh Tupanda, xoh Dabrda parcha kesagim tushmagan. Shoxini palta keselmas mazmut chinarning yiltizi, sharqda Chin, g'arbda Rimga soyi bergan rizqqa tup chachmagan. Men atish odimi, ot chaptirib janglar qilib hech qonmagan. Archizarlar ko'ygandimi toshdan ungan qor laylisi. Bala sog'un va quz o'rdilar shaytonni xarab aylagan, himmati jahonga soz hech qachon mag'lub degan sharmanda nomga qanmagan. Men Yeni Sa'ning shamshiri, tumanjil tavlanib qisas suydi jug'urilgan, kes deb amirda adli uchun
iblisni parcha aylagan. O'z nasli uchun, o'z nafsidan kechgan bahodir pahlavonlar bug'uni. Zotidan turk yurtini ta qiyomatga qadar turkning qilishga bel bog'lagan. Men ili daryosining shavqullari, Altay itekning qaplini, Lopnurdagi biliqchining qarmaqi, Kelpindagi cho'lning arslini. Aqsu Kusen, Niyachira, Bağ Bostan sahibining nasliman, ağzıdan güher tamar sumru quşumen, elgi ziyan salmağan. Men Efrasayab qurgan şehir ahalisi, beş balıqning yerliki, Ürümçi deb hiç yer yok bir makanning varisi, bermigen müngüzü qo'sh kelgendimi, bermedik bermek deyish bizga yot, shu g'urur bilan tunuldik, hem ataldik, yurtidan hiç tanmagan. Men yıl qirg'inida kesilgan bir Uyg'ur başı. Shundimu kirilgan tishlarim ko'zimda g'azab. Men faqat uydan chiqqan, ammo asliga qaytgan bir yo'lchiman. Yo'llarinda yo'ldoshlik eterga ne güzel hur parilar armag'an. Allah razı olsun. Maşallah, Allah razı olsun. Hakikaten yani bu pat mashina she'rlarni yezib insonni haqiqatan hayajonlantiradigan narsani yillardan beri ko'rib kelyapmiz. Alloh qalbimizni texnik o'tkir qilsin. Mana bu biz. Ya'ni vatanning hamma parchasi biz. Yani o'rtoqligimiz mana bu yerda. Albatta. Hammamizning tarixiy kimligi, hozirgi kimligimiz va kelgusi kimligimiz mujassamlashgan narsa bu bo'lganlar uchun millatimizdan keyin bu masalada shuni o'zimizga do'stona bir tavsiya shaklida dedi. Ya'ni men deganim yani şu milletim. Albatta. Buna eliq. Degan shuni to'g'ri tushunib umid qilaman. Allah razı olsun tekrar hammalarga, oilanglarga xotirjamlik, millatimizningki bu da'vo ishlariga bir muvaffaqiyat va shundaqla vatanda yashayotgan bu millatimning istiqloliga chin dilimdan e'tiqod bilan assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh.